Samarqand viloyati hokimi va kuch ishlatar tizimlar rahbarlari qidiruvga berilgan xorijdagi o'zbekistonliklarni vatanga qaytishga da'vat qildi. Viloyat hokimi Turob Jo'rayev 12-mart kuni o'tkazgan yig'ilishda O'zbekistonga qaytganlarni qamamaslikka o'zi kafil bo'lishiga va'da berdi. Boshqa viloyatlarda ham rasmiylar uyma-uy yurib, xorijdagi yaqinlarini qaytishga odamlarni da'vat qilmoqda. Ozodlik suhbatlashgan xorijdagi o'zbeklarning bir qismi vatanga qaytish uchun jomadonini hozirlamoqda, ba'zilari esa hozircha bu va'dalarga ishonqiramay turganini aytmoqda. Tafsilotlar bilan men Sadiriddin Ashur. Samarqand viloyati hokimi 12-mart kuni o'tkazgan yig'ilishda ishtirok etgan Pastarg'om tumanida yashovchi 62 yashar Oydin Rahmatova o'g'li O'tkir Rasulovni 5 yildan buyon ko'rmaganini aytar ekan, hokimning va'dasidan so'ng o'g'lini ko'rishga ishonch paydo bo'lganini aytdi. Kecha maylisga man aytib berdim, kecha o'zim mazam yo'q edi, yomon bo'lib qolim yoqdan kelib. Endi o'shandan boshqa o'g'lim endi o'sha qaraydi menga, shu aytdim, hammasiga gapirdim, yaxshi o'tdi, prezidentimizga rahmat, hammasiga rahmat, ab qildi, ilohim bizlarga shuncha nimalar qilganlari uchun rahmat, hammasiga rahmat. Deydi Oydin Rahmatova. Rossiyada mehnat muhojiratida yurgan O'tkir Rasulov 2014 yilda deport qilingandan so'ng Istanbulga ishlagani ketgan. Rasulovning ozodlik bilan 13 mart kungi suhbatda iddao qilishicha, Sankt-Peterburg shahrida birga yashagan xonadoshlari diniy ayblovlarda ayblanib qamoqqa olingandan so'ng O'zbekiston Ichki ishlar vazirligi tomonidan u qidiruvga berilgan. O'tkir Rasulov Samarqand hokimi o'tkazgan uchrashuvdagi gaplarini eshitib, xursandligidan kechasi bilan uxlolmay chiqqanini aytadi. Samiz ki tayyorman albatta ketishga da biroz hozir uyimni kamchiligi bor, shuni to'g'latsak ketishimizga biletga pul yig'amiz, shu bilan qaytaman. Lekin bu oqladik dedi, lekin ma'lum qachon oqlanadi yo oqlandimi yo'qmi unga doir bir hujjat yo'qda, bir nima so'z yo'q. Albatta umid qilsa bo'ladi, chunki sizlarning prezidentimiz adolatli, ko'rib turibsiz qancha nohaq qamalganlarni chiqaryapti va ayb bo'lib qamalganlarni ham o'qlayapti, mana qancha o'zgarishlar katta, umid qilsa bo'ladi. Deydi O'tkir Rasulov. 12 martdagi majlisda Samarqand viloyati MXX rahbari Ulug'bek Mirzahmedov qaytganlarga qamoq jazosi berilmasligiga, ular ta'qib va tazyiqqa uchramasliklariga kafillik bergan bo'lsa, viloyat prokurori Farhod Zufarov agar qo'li qonga botmagan bo'lsa, bitta ham fuqaro qamalmaydi degan. Pastarg'om tumani ichki ishlar bo'limi boshlig'i o'rinbosari Baxtiyor Azimov ham ozodlik bilan suhbatda qo'li qonga botmagan vatandoshlarning qamalmasligiga kafolat berishini aytdi. Buni bir yengillik bo'lyapti-da ularga, mana af bo'lyapti, boshqa bo'lyapti, shular qamoq bilan bog'liq bo'lmagan jazolar qo'llaniladi. Demak, agar fosil parazirini bo'lganmi, bo'lmaganmi, janglarda, jangovarlarda qatnashmagan bo'lsa, ularni ko'rib chiqadi-da, masalan, qonun doirasida. Jinoyatiga yarashadi, qonuniy. Qo'li qonga botmagan bo'lsa, qamoqqa olinmaydi, dedi. Qidiruvdagilar shu uchun qaytsin vatanga, deyapmiz-da. Biz ana yoritgandik, O'tkir Rasulov degan yigitni xabaringiz bo'lsa kerak, hozir Turkiyada, Istanbulda. Ana shu yigitni kecha ota-onasi bilan gaplashdik, kechun yordam qilamiz, qonuniy deb aytdik-da, unga kelib. Uni arusi yo'q-ku unchalik. Men bilan telefonla qilsam, aeroportda o'zim kutib olaman. Dedi Baxtiyor Azimov. Ozodlik suhbatlashgan xorijdagi o'zbekistonliklarning ba'zilari hozircha rasmiylarning bu va'dalariga ishonqaramay turganini aytadi. Rossiyada ishlayotgan O'zbekiston qora ro'yxatida bo'lgan andijonlik Havasbek Alijonovning so'zlariga ko'ra, unga ham O'zbekistonga qaytish haqida takliflar bo'lgan. Hozir aytib beraman. Yanvarda chaqirishdi. Hatto nimadan ham aloqaga chiqishdi milliy xavfsizlikda. Andijon viloyati Bosqan tumaniga o'tib ketgan bir yigit bor ekan. Aka qayting dedi. Ya qo'rqmay keling dedi. Telegramda aynan qildik, bir-birimizga ovoz jo'natdik. Dov bermadi. Yo'q, men qo'rqaman dedim. Bo'ydan keyin birorta jinoyat falon aytinga javob berib qo'y deb qamab qo'yishlardan qo'rqaman. Men qo'rqdim, qaytgan. Deydi andijonlik Havasbek Alijonov.